Damas, yo'l tanlamas, 0 dan 100 gacha necha sekundda chiqadi? Ko'ramizmi? Ketdim. Tog'amda bor mana Damas. Damas finish sang Damas. Super salon teremas. Tota balon pulsa pas. Tog'amda bor mana Damas. Damas finish sang Damas. Super salon teremas. Tota balon pulsa pas. Tog'am haydi dilla Damas. Yo'ldan qocharamas. Ha, ko'zing chiqsa tog'amga bergan salom namaste. Damaste. Mana o'rtoqlar o'zingizni ko'rdingiz, kitobi bo'yicha 41 sekundda 100 ga chiqish kerak bo'lgan Damas avtomobilimiz shu ko'rgan sekundingiz ichida 100 ga chiqdi. Ushbu avtomobilimiz 95 markadagi benzinda harakatlandi. Kishi bilan. Bundan ham qiziq obzorlarni o'tkazib yubormaslik uchun profilga obuna bo'lishni unutmanglar. Keyingi videoda qaysi mashinani razgon test qilishimiz xohlaysizlar, kommentariya yozib qoldiringlar.